hammaga salom. Bugungi o'tadigan mavzuyimiz IELTS writing bo'ladi. Ya'ni ko'p kishi bilamiz bu narsani, ko'pchiligimiz IELTS writingni yozishni boshlashimiz bilan ba'zida soatlab qolib ketamiz. Ya'ni qiyinlik uchun yoki bo'lmasa biz ko'ngilimizdagidek chiqmagan uchun soatlab qolib ketishimiz mumkin bu narsani yozishda va juda ham ko'p muammolarga duchor bo'lishimiz mumkin va bundan juda ham biz xafa bo'lishimiz kerak. Albatta jahlimiz chiqishi tabiiy hol. Aynan boshqa bo'limlardan, IELTS testning boshqa bo'limlaridan yaxshi natija olib tursangizda, lekin writingingiz yaxshi chiqmasa, bu ham sizga yoqmasligi aniq. Shunday ekan, hozirgi darsimiz orqali, xavotir olmang agar sizda ham shunday bo'lsa, hozirgi o'tadigan darsimiz orqali siz osonlik bilan qanday qilib qiyin bo'lgan mavzularga ham writing yozish haqida gaplashamiz, ya'ni IELTS writing haqida gaplashamiz. Demak, bo'lmasa boshlaymiz. Bugungi birinchi gaplashadigan bugungi mavzularimizdan biri bu line graph hisoblanadi. Hozir men sizlarga line graphni qanday qilib yozish, uni shakllar strukturalari qanday, nimalardan foydalaniladi, nechta so'z va shunga o'xshagan turli xil talablarni birma-bir tushuntirib berib o'tib ketaman. Shuning uchun videoni o'tkazib yubormasdan ko'rishni tavsiya qilaman, chunki hamma joyda juda ham muhim ma'lumotlar muhim ma'lumotlardan iborat. Demak, bizga ma'lumki, IELTS writing task 1 and task 2 deb bo'linadi, ya'ni topshiriq birinchi topshiriq va ikkinchi topshiriq. Hozir biz mana shu birinchi topshiriqdagi line graph haqida gaplashamiz. Demak, qana bo'lmasa boshlaymiz. Birinchi line graphimiz, in line graphning o'zi ham turli xil shakllari bor, ya'ni shakllari bor deganim, mana misol uchun u bir xil chiziqli bo'lishi mumkin, ya'ni bitta line berilishi mumkin. Bir xil chizib turibdi. Bir xil vaziyat. Ha, endi keyingi navbatdagi misolimizda esa, mana ko'rib turibsiz, ikkita line turibdi, ya'ni ikkita chiziqli vaziyat. Uchinchi misolimizda esa uchtalik chizib turibdi, ya'ni uchta line vaziyat. Va to'rtinchi misolimizda to'rttalik line vaziyat. Va 5-chi misolimizda 5 va qolganlarda undan ko'p ham bo'lishi mumkin. Lekin odatda eng ko'p line uchraydiganlari 2 va 4 talik oralig'idagi writingda line'ning ko'p tushadi. Ya'ni sizga kamdan kam tushish ehtimoligi bor, 5 taligi, 6 taligi juda ham kam, 1 taligi ham juda ham kam tushish ehtimoli. 2 va 4 tani oralig'ida eng ko'p writing mavzulari tushadigan hisoblanadi. Birinchi o'rinda biz bu line'larimizni yozishimizdan oldin bilishimiz kerak bo'lgan narsa shunday iboratki, biz qanday yozsak bizga yaxshi ball beriladi, ya'ni bizni qanday qilib baholanadi degan savolga javob topib olishimiz kerak. Demak, line yozgan line'ingiz nimalardan iborat bo'lishi kerak? Birinchi o'rinda task achievement bo'lishi kerak. Task achievement nima degan? Albatta, task achievementda siz yuqoridagi so'ralgan topshiriqlarga, ya'ni yuqorida so'ralgan talablarga to'g'ri javob bera olishingiz hisoblanadi va fikringiz aniq, ravon, tartibli holatda, ya'ni ma'lumotlar tartibli bir o'qigan kishiga tushunadigan bo'lishi kerak. Va shuningdek, asosiy o'zgarishlar, ya'ni line'dagi asosiy joylarni ham qoldirib ketmagan bo'lishingiz kerak. Mana shu sizni task achievementingiz hisoblanadi. Ana undan keyingisi coherence and cohesion deb aytamiz. Ya'ni coherence and cohesionda siz esseni to'g'ri strukturasidan foydalandingizmi? Mana shunga asosiy e'tibor qaratiladi. Ya'ni esseni hozir biz pastda qanday strukturadan foydalanish kerakligini videoyimiz davomida ko'rib chiqamiz. Va unda siz o'sha strukturani bilib olasiz. Ya'ni strukturalar ham, ya'ni shakllar ham, nishonning shakllari ham turli xil bo'lishi mumkin. Lekin ulardan eng yaxshisi qaysi birligi haqida gaplashamiz. Shuningdek, coherence cohesionda siz bog'lovchilardan to'g'ri foydalanishingiz kerak. Bog'lovchi yoki bo'lmasa to'g'ri tartiblashingiz kerak. Ya'ni siz gapni boshida inshoingizni boshlanish qismida asosiy mayda kichkina detallargacha berib ketmasdan o'zini tartibi bo'ladi, o'zi tartibga amal qilishimiz kerak bo'ladi. Va undan so'ng
lexical resources deb aytamiz. Lexical resources da bu sizning so'z bilish qobiliyatingiz hisoblanadi. Ya'ni siz qay darajada so'zlaringizni bilasiz va o'sha so'zlarni to'g'ri shakllarda qo'llay oldingizmi? Ana misol uchun rise o'smoq ko'tarmoq bo'lsa, bu rise bo'ladigan bo'lsa, ya'ni o'sish, ko'tarilish, ya'ni ot shaklida bo'ladi. Ya'ni to'g'ri shaklda qo'llay oldingizmi? Ot ham bo'lishi mumkin, fe'l ham bo'lib kelishi mumkin. Yoki bunga so'zlardan qay tartibda foydalana oldingiz? So'zlardan sinonimlarni qay tarzda qo'llay oldingiz? Mana shu narsalarni ham lexical resources o'zingizni lexical resourcesni ko'tarishingiz kerak, ko'rsatishingiz kerak bo'ladi. Navbatdagisi grammatical writing accuracy hisoblanadi. Bunda siz turli xil grammatika shakllardan foydalandingizmi? Ya'ni misol uchun gapingiz modal fe'l, majhul nisbat yoki bo'lmasa artikel va hokazo shu kabi relative clause va shu kabi mavzularni o'z ichiga qamrab oldim. Qaytar va qay darajada qamrab ola oldingiz? Ana shu narsalarni ham albatta bilishingiz kerak bo'ladi. Bu degani siz inshoingizni faqatgina present simple yoki faqatgina past simple o'zi bilan yozib qo'ysangiz, bu balingiz zo'r chiqadi degan narsa emas. Demak, har xil grammatik shakllardan faol foydalanishimiz kerak. Demak, mana shu 4 ta narsani juda ham yaxshilab bilib olishimiz kerak. Mana shu 4 ta narsaga, 4 ta shartiga albatta bajarilgan bo'lsak, balimiz albatta yuqori chiqadi. Men shuning uchun ham buni birinchi o'rinda videoni qolgan asosiy qismlarini tushuntirishdan oldin tushuntirib ketyapman. Keyin yana bir muhim narsamiz hisoblanadi inshoimizni berilgan vaqt va so'z va nimalarni qilishimiz kerak bo'ladi shu vaqt ichida. Mana shular haqida gaplashib olsak birinchi. Demak, inshoga berilgan vaqt 20 daqiqa bo'ladi. Aslida 20 daqiqa bo'ladi, lekin inshoni imkon qadar 15-17 daqiqada tugatishingizni tavsiya beriladi. Bunga sabab siz task 2, ya'ni ikkinchi topshiriqqa imkon qadar ko'proq vaqt ajratsangiz, bu juda ham sizning o'zingizga ham yaxshi bo'ladi. Endi so'zga keladigan bo'lsak, demak, inshoda mana you should write at least 150 words deb aytilgan. Ya'ni siz inshoda eng kamida 100 likta so'z yozishingiz kerak bo'ladi. Endi bu degani siz 140 ta yozishingiz kerak emas. Talab bo'yicha eng kamida 100 likta so'z bo'lishi kerak. Endi 200 likta ham yozib bo'lmaydi yoki 300 ta ham yozib bo'lmaydi task 1 da, nimagaki bizda xatolar ham ko'payib ketib qolishi mumkin. Men shuning uchun tavsiya qilgan bo'lardim 100 lik va 180 oralig'idagi inshoni so'zlardan iborat bo'lgani ma'qul. Endi agar siz inshoingizni savoldagi so'zlardan pastni ko'chirib qo'ysangiz, ya'ni inshoingizda ko'chirib qo'ysangiz, sizdan mana shu so'zlarni ayirib tashlanadi. Ya'ni siz inshoni savoldagi so'zni ko'chirganingiz uchun o'sha so'zda chiqib ketadi. Demak, mana shu narsani ham inobatga olgan holda 165-170 atrofida yozsangiz, har tomonlama yaxshi ish bo'lgan bo'lardi. Keyingi muhim qoidamiz summarize the main information. Demak, bu degani o'zi inshoingizni past qismida, ya'ni topshiriq birinchi task 1, ya'ni task 1ni pastida sizdan so'raydi. Summarize the information, main information deb qo'yib, ya'ni asosiy ma'lumotlarni, ma'lumotlarga yakka bir fikr bering, ya'ni o'zingizni xulosalaringizni chiqarib berishingiz kerak bo'ladi. Bu yerda o'sha asosiy informatsiya nima haqidaligini ko'rsatib berishingiz kerak degani bu degan. Va keyingisida compare date, ya'ni siz albatta ma'lumotlarni solishtirishingiz, taqqoslashingiz kerak. Hech qachon bitta ma'lumotni to'g'ri bitta gap ko'rinishda yozmasdan uni boshqa bir ma'lumot bilan solishtirib ketishingiz kerak bo'ladi. Demak, keyingi muhim masala shu ekanki, ma'lumotlarni solishtirish qobiliyatiga ega bo'lishingiz kerak. Va undan so'ng bir-biriga zidlash hisoblanadi, ya'ni ikkita albatta line graphda ikkita line beriladigan bo'lsa, chizma beriladigan bo'lsa, uni bittasi past tomonga, bittasi tepa tomonga qarab ketadigan bo'ladigan bo'lsa, siz buni o'zaro zidlab qo'yishingiz kerak bo'ladi, ya'ni zidlov orqali yozishingiz mumkin. Keyin navbatdagisi identifying significant trends, ya'ni eng muhim o'zgarish bo'lgan joylarni ham aniqlab olishingiz kerak bo'ladi. Demak, eng muhim o'zgarish deganda inshoingizda o'sha berilgan chizmada line graph, ya'ni line
eng yuqori o'zini qaysi ko'rsatkichiga yetdi, o'sha joydan va eng past qaysi ko'rsatkichiga yetdi, o'sha joylarni ham ko'rsatib o'tib ketishingiz kerak. Describe a process da bu ham task 1 ga kiradi, ba'zi bir inshaalloh bo'ladi, bu jarayonlarni tasvirlashingiz kerak bo'ladi. Buni haqida alohida video darslik tayyorlangan, shuni orqali bilishingiz mumkin. Grouping information. Grouping information ham juda ham muhim hisoblanadi. Agar line-lar soni, line grafdagi line berilgan line-lar soni ko'p bo'lsa, ba'zi birda misol uchun 7 ta line berib qo'yilgan bo'lsa, siz o'sha 7 ta line-ni 4 ta 5 tasini bitta guruh qilib, ya'ni bir daniga tasvirlab ketishingiz mumkin. Har bittasini bitta-bitta tasvirlab chiqadigan bo'lsangiz, siz ham vaqt ham yaxshi tashkillashtirmagan qolasiz inshoingizni, ham vaqtdan ham yutib qo'yishingiz mumkin. Va navbatdagisi shakllar va faktlarni tasvirlab ketish. Albatta bular haqida ham ko'proq to'xtalib ketdik. Demak, endi bo'lmasa, birgalikda qanday qilib inshoni yozish, qanday qilib eng yaxshi tasvirni yozishimiz mumkin. Shu mavzuni davom ettiramiz. Demak, IELTS writing task 1 structure. Demak, IELTS-da qanday qilib eng yaxshi ball olish mumkin task 1-da, ya'ni task 1-da. Ana bo'lsa, birinchi o'rinda yozishimiz kerak bo'ladigan narsa bu introductionimiz hisoblanadi. Introduction'dan sonra overview va undan sonra body part 1 and va body part 2'dan foydalanamiz. Ya'ni ko'rib turibsiz, bizda ta'sirlayotgan so'z 4 ta paragrafli, ya'ni introduction da, overview 2, body part 3 va body paragraf 2 bo'lsa, bu 4-chi paragraf hisoblanadi. Demak, ko'rib turibsiz, 4 ta paragraf, ya'ni bu eng ko'p ta'sirlaydigan paragraf hisoblanadi. Bu yerda yana juda ham muhim narsa, no conclusion degan joyimizga juda ham e'tiborli bo'ling. Demak, task 1-da, ya'ni topshiriq 1-chi topshirig'imizda no xulosa qo'yib bo'lmaydi. Demak, task 2, ya'ni task 2-larimizda biz xulosalar albatta yozamiz, lekin bu task 1-ni xulosa yozilmaydi. Agar xulosa yozilgan bo'lsangiz, inshoingiz biroz ball yo'qotishi mumkin. Sabab nima sababdan xulosa yozilmasligi? Xulosa yozilmasligining asosiy sabablaridan biri bu yerda aniq ma'lumotlar beriladi. Aniq ma'lumotlardan sizni xulosa chiqarishingiz shart emas. Shunchaki aniq ma'lumotni yozib qo'ysangiz bo'ldi, hisoblanadi. Endi ba'zi bir holatlarda biz ko'rishimiz mumkin overview, ya'ni introductiondan keyingi turgan qismimiz overview gapda eng pastki, ya'ni oxirgi o'rinda tushib qolishi ham mumkin. Bunday usullar ham bor, lekin bu juda ham kamdan-kam ishlatiladi. Agar shundan usuliga uchrab qoladigan bo'lsa, bunga ham xato sifatida qaralmaydi, lekin introductiondan keyin yozsangiz bu juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi introductionni qanday qilib yozamiz? Introductionda paraphrase the question, ya'ni berilgan savolni paraphrase qilamiz. Paraphrase deganda o'sha savolni so'z o'sha savolda nazarda tutilgan ma'noni introduction qismida yoritib berishingiz kerak. Ya'ni so'zlar, savoldagi so'zlar o'rni yoki bo'lmasa u yerdagi struktura, shakllar o'zgarishi mumkin, lekin ma'no saqlab qolmaydi. Demak, savolda ma'no saqlangan holatda o'tkazilishi bu introduction hisoblanadi. Introductiondan keyin overview yoziladi. Overview deyiladiki, write general overview of the main features. Ya'ni overview'da asosiy maqsad yozishdan siz o'sha bergan line'da bir qarashda nimani ko'ra olsangiz, ana shu narsani yozishingiz kerak hisoblanadi. Ya'ni imkon qadar ishlatmaslikka harakat qilish kerak, foizlarni ishlatmaslikka harakat qilish kerak, joylarni ishlatmaslikka harakat qilish kerak, yillarni imkon qadar mana shularni ishlatmaslikka harakat qilish kerak. Ya'ni ba'zi holatlarda ishlatiladi. Bu ishlatiladi degani bu degan emas, lekin imkon qadar, ya'ni mayda detallarga uncha e'tibor bermaslikni tavsiya qilgan bo'lar overview qismida. Va overview qismida bu videoni davomida ko'rsangiz, sizga haligi ko'rsatib qo'ygan nimalardan foydalanish, qanday so'zlardan foydalanish, overview ham introduction. Body paragraph 1. Demak, body paragraph 1ni nimani amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Siz uni mantiqiy yo'l bilan to'g'ri ketma-ketlikda badiiyni joylashtirib chiqishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni ikkita badiiy turibdi bu yerda.
Birinci tarihde misal üçün deyik, siz iki üsül, köplab üsüldür. Bu birinci üsüldür misal üçün her bitti line'ni, iki de line bunu diyoruz. Her bitti line'ni bitirden Allah ve Allah'da bari paragrafı joylaş. Yani birinci line'ni bari paragrafı line'ge, ikinci line'ni ise bari paragrafı tüyü joylaşıymış. Bu ham buluşumum. Lekin, asosan tavsiye berilgan usullardan bittasi bu. Badiiy paragraf joyiga, demak, badiiy paragraf birinchi, badiiy asosiy qismimizga ko'tarilishni, ya'ni o'sha line'dagi line'ga qaraymizda va line'da ko'tarilgan joylarni yozishimiz. Badiiy paragraf 2da bo'lsa, tushgan joylar, ya'ni line'imiz albatta ko'tarilganda, bu line albatta tushadi, qayerdir yoki ko'tariladi. Mana shularni yana bittasini ko'tarish, bittasini tushishni ifodalashimiz mumkin. Bu ham yaxshi hisoblanadi. Albatta aytdim, bu yerda hech qanday xulosaviy qismga o'rin yo'q. Demak, bugun introductionni qanday qilib o'rganish haqida tushuntirib o'tdim. Demak, buni yana ham yaqinroqda ma'lumot olish uchun paraphrase questionni birma-bir tahlil qilib chiqamiz. Va siz uchun bu narsa yana ham tushunarli bo'lishi uchun mana shu ishni qilyapti. Demak, ko'rib turibsiz, mana bu chizmamizda birth and death, birth and death, demak bu yerga ko'rsatib qo'yilgan, ya'ni tug'ilish va o'lim holatlarini chizmada ko'rsatilgan. Demak, birth ko'tarilib tushib va death bo'lsa faqatgina ko'tarilib ketyapti, deyarli ko'tarilib ketyapti bu yerda qoldi. Endi biz mana shunga birinchi o'rinda introduction yozishimiz kerak bo'ladi. Introduction yozishdan oldin yana bir narsa muhim narsa bu yerda inshoni yozayotganingizda inshoni pastidagi yilni ham albatta esdan chiqib qolmaslik kerak. Ya'ni siz yozilayotgan introduction yozayotganingizda xuddi shu yerda yilni ham muhim rol o'ynaydi. Ya'ni 1901-yildan 2101-yilgacha bo'lgan yilni oralab. Demak, mana shu narsani introductionda ko'rsatib o'tib ketishimiz kerak ekan. Va undan keyingisi yondagi rich and days deb qo'yilgan tomonimizga, ya'ni 0% dan 70% gacha ko'rsatilgan tomon ham muhim rol o'ynaydi. Ya'ni introductionda buni ham aytib o'tishingiz shart, qoldirib ketmasligingiz kerak. Inshoingiz yana ham yaxshi chiqish uchun va undan keyingisi chizmadagi birth days deb qo'ygan yozuv ham albatta qayd etib o'tilishi kerak. Agar mana shu narsalarni qayd etib o'tib ketsangiz, ya'ni mana shu 3 ta aytgan narsalarim, demak, yillar, protsentlar va bu yerdagi asosiy ma'lumot, birth and death degan asosiy ma'lumot hisoblanadi. Mana shularni introductionni qayd etib ketsangiz, juda ham yaxshi bo'ladi. Endi mana ko'rib turibmiz, hozirgi bergan chizmamizga savol berilgan, ya'ni savoli quyidagicha bo'lgan. The graph below gives information about changes in the birth and death rates in New Zealand between 1901 and 2101. Demak aytilyapti, demak bu yerda grafda shu narsa ko'rsatiladiki 1901 va 2101-yillar oralig'ida Yangi Zelandiyada o'lim va tug'ilish darajalaridagi o'zgarishlar haqida ma'lumot berildi deb o'tilgan. Bunga javob yozayotganimizda aytib o'tganimizdek, paraphrase qilishimiz kerak. Paraphrase qilishimiz kerak deganimiz yoki so'zlarni o'zgartirishimiz yoki ma'noni o'zgartirishimiz mumkin, ya'ni ma'nodoshlarini qo'yishimiz kerak bo'ladi. Demak, birinchi bir va birdan boshlab chiqamiz. Javob tomonini qarasak, answer tomonini qaraydigan bo'lsak, the graph deb boshlangan. The graph below. Buni ko'rib turganingizdek, below chizib qo'yilgan bu yerda, chunki below xato hisoblanadi. Ya'ni bu tomonda javobni below deb ishlatib bo'lmaydi. Demak, ko'pchiligimizda insho jo'natilgan insholarda ko'ramiz, below so'zini qo'shib ketishadi. Demak, bu xato hisoblanadi. Bu savol tarkibida bo'ladi, lekin javobda qo'llanilmaydi. The graph below the picture, the graph shows like this shows. Ham javob berishimiz shows nishlar. Ishlatyapmiz. Savolda bo'lsa, mana qizilda belgilab qo'ygan gives deb berilgan. Demak, men ma'nodoshini bilan almashtirdim. Keyingisi changes, o'zgarishlarni, information about changes ni men shunchaki changes deb qo'ydim. Demak, bu ham o'zgarish bo'ldi, ya'ni paraphrase qilinyapti. In the birth and death rate in New Zealand. Demak,
bu narsa demek ki Yangi Zelandiya'da turmuş oluş derecesi deyilgene and the births and death rates in New Zealand. Demek ki bunu şu halatta halatını saklayan halatta olup ettim. Başka usulü kullanırsam insan burada. Ve bu yerde yıllarda bir yer kelimde men between and kullanırım. Lekin bu tamamen itibar verilgen bu sanıyız. Sinus ve yılını verilgen ve forecast trends tip until ve yıl kullanırım. Demek siz paraphrase kılıyor kendinizde. Demek bana şunu da yapıp paraphrase kılışınız kılıyor. Sağ olun. Yani bana kurup durup siz introduction yolu çıkıyorum o son. Hiç bana kendisiyle bir joy yok. Demek siz asosu kılıyor işiniz bu. Sağ olun. Paraphrase kılışınız kılıyor. Yani bu tamamen yolu çıkıyorsunuz kılıyor. Şimdi tekşirip görelik. Boya aitken 3 tane arsan buluş gerekti. Birincisi yıl buluş gerekti. Yani paslamonda yılını verilgendi. Bana yılını turuttu. Demek ki yıllarımız var. Kingisi de birth and days degen sözümüz var. Turuttu bu ham. Ve changes yani yukarıya kadar faizleri özgürlükte hakkında bir malumat ham. Bir bu tip. Demek biz topçularımızın değerli hamasını bazarışta hareket kıldık. Şimdi biz introduction yazılıp kendimizde kuyudaki strukturlardan faydalanışımız mümkün. Mana misol uchun startingda boshlayotganda bu juda ham oson, juda ham tayyor qolib hisoblanadi. Shuni yodlasangiz, siz introductioningiz yarmi tayyor degan. Misol uchun bu tomondan o'zimizga yoqqan tanlaymiz va given, supplied, presented, shown, provided. Misol uchun dedik, misol uchun the given tanlasak, misol uchun the given bu tomondan endi o'sha inshoimizni turiga qarab. Bugun o'tadigan mavzuimiz birinchi degan line graph. Demek ki koşup koyamam. Yani the given line graph demek ki için mümkün. Ve devam etmemiz. Bu tamamen dergiye kurup kurupsuz. Bu tamamen türlü yapalım. Fiiller var. Şu fiillerden nosunu tarla bölüşümümüz hem kirel bölüldü. Demek ki fiillerden uzunluğumuzu nos ve kısabla gününüzü tanıştığımız mümkün. Misal üçüncü yerden shows, represents and illustrates, provides, describes ve hokazohda kültür sizden kubla turlar var. Demek ki bu yerden represents oluşun mümkün. Demek ki represents olaylık bu yerden. Demek ki olduk bu yerden representsini. Ve bu yerde o tasviri yani inşaatın turli xil bo'lishi mümkün. O'zgarishni ko'rsatishi mümkün. Farqlarni ko'rsatishi mümkün. Va shu turli xil inshoat turiga qarab tanlaysiz. Demek men aytishim mumkin bir comparison of the picture mümkün. Demek to'liq introduction deyarli yarmi bo'ldi. Endi bir marta to'liq takrorlab beraman. Ya'ni men tanlaganlarimni. The given line graph represents a comparison of. Va u tomoni esimizda qolgan qismi davom etib ketaveradi. Demak, bu yerda muammo yo'q. Demak, biz mana introductionni qanday qilib yozishda, qanday qilib strukturadan foydalanishni juda ham yaxshi bilib oldik. Ana endi bularni bu ishlatilgan hikmalarimiz, so'zlarimizni yaxshilab o'rganib olsak, inshaalloh sizda bu qadar qiyinchilik tug'ilmaydi. Demak, endi bunga yana misol ko'rishimiz mumkin. Birinchi misolimizda mana bu diagram shows deb ketyapti. Ya'ni diagramma shu narsani ko'rsatadiki, yoki bo'lmasa the given pie charts represent the proportion of ko'rib turibsiz bu yer. Bu yerda tayyor sizga tayyorlab qo'ygan qolip bor. Bu narsani o'rganib olsangiz bo'ldi. Uchinchisida the chart gives information about mana ko'rib turganingizdek u darajada qiyin emas. Tayyor siz uchun maxsus qolipdan qilib qo'yildi. Hop, qani endi biz keyingi gaplashadiganimiz overview hisoblanadi. Overview'ni qanday qilib yozamiz? Overview'da bir qarashda nimani ko'rsangiz, mana shu narsani yozishingiz kerak. Ya'ni siz line qaradingiz, savolni ham o'qimasdan turib, nimani tushuna oldingiz? Buni tushungan narsangizni overview qismiga yozib qo'ysangiz bo'ladi. Demak, overview'da imkon qadar ishlatmaslik kerak. Yil va sana, yil, sana va foizli imkon qadar joy nomlari. Ya'ni keyin mayda detallar ishlatilmasligi kerak. Overview bitta gap bo'ladi. Juda ko'p bo'lsa ikkita gap bo'lishi mumkin. Lekin undan ko'p gap qilib yozilgan bo'lsangiz bu xato hisoblanadi.
Mana misol uchun mana shu chizmamizga o'g'ri yozamiz. Mana ko'rib turibsiz, demakda number of tourists visiting Malaysia and Dubai from 1995 and 2003 is presented. Demak, ko'rib turganingizdek, aytilyapti bu yerda Malaysia Dubaiga 2003 yilgacha bo'lgan, ya'ni 95 yildan 2003 yilgacha bo'lgan davr oralig'ida tashrif buyuruvchilarni soni ko'rsatilgan. Va ko'rsatilgan ikkita joy Dubai va Malaysia bizda pastin tomonidagisini ko'rib turibsiz. Yillar 95, 96, 97, 98, 99, 2000, 2001, 2002, 2003 yilda berilgan. Va yuqorisiga 50, 100, 150, 200, 250 va hokazo turizmlikka chiqqan. Va bu yonida 1000, ya'ni ko'rsatilgan miqdor 1000 tarifda ekanligi ko'rsatilyapti. Ya'ni 50 ming, 100 ming, 150 ming degan miqdorda ekan. Endi bu narsaga qaraganimizda, bir qarashimizda nimani ko'ra olsang, shu narsani o'rniga yozsang bo'ladi. Mana ko'rib turibsiz, bir qarashda 2000-yinchi yilgacha bo'lgan oralig'da har ikkala holat ham ko'tarilgan. Lekin 2000-yinchi yildan keyin, ya'ni 2001-yinchi yildan keyin Dubai ko'tarilishda davom etdi, barqaror o'sishda davom etdi. Lekin Malayziya bo'lsa tushib ketdi. O'rniga xuddi shu gapni yozib qo'ysangiz, sizga shuni o'zi eng yaxshi baho olib kelishda yetadi. Bitta narsani esdan chiqarmasligimiz kerak. Overview'ingiz yaxshi bo'lsa, ya'ni yaxshi tuzilgan bo'lsa va asosiy overview'ingiz bor bo'lsa, siz bemalol 6.5 dan yuqori olishingiz mumkin. Lekin agar gapingiz overview qismi ham yaxshi yozilmagan va balki yo'q bo'lishi ham mumkin, yo'q bo'ladigan bo'lsa, yo'q yozmagan bo'lsangiz, bu inshoingizdan demak 6 ga umid qilmasangiz ham bo'ladi. Ya'ni 5.5 olish ham juda ham muammo hisoblanadi. Endi pastda ko'ramiz, qani mana shu narsani overview'ni qanday qilib yozib. Ko'rib turibsiz, overview'ni boshlashimizda overall deb boshlaymiz. Overall more tourists went to visit Malaysia from 1995 to 2000, but afterwards Dubai got more visitors. Demak aytilyapti. Umuman olib qaraganda, ko'proq turistlar 2000-yinchi yilgacha, 1995 yildan 2000-yinchi yilgacha ko'proq turistlar Malayziyaga tashrif buyurishgan bo'lsa-da, va lekin undan so'ng Dubayga eng ko'p tashrif buyuruvchilar borishdi degan ma'lumot berilyapti. Demak, biz aytib o'tib ketgan ma'lumotni berildi. Demak, ko'rib turibsiz, overview'ni qanday qilib yozish kerak? Ya'ni siz sizga imtihonda berilganda ma'lumotlar bilan beriladi savollar. Ya'ni o'sha savolni ham yo'q deb hisoblaysizda, rasmni o'ziga qarasiz, rasmni o'zida yonidagi chizmalar, yonidagi harflar, yozilgan narsa nega qaraladi, yildagi qaraladi, lekin savolga bu darajada savolga e'tibor bermaysiz. Ana shu rasmdan nimani tushunsangiz, overall qismda berib qo'ysangiz, shuni o'zi yetarli hisoblanadi. Undan keyingida, undan keyingisida ko'rib turibsiz, savolni ham xuddi shuni savolni va uni introductionni ham berib ketganmiz. Mana misol uchun savolda aytyapti: The number of tourists visiting Malaysia and Dubai from 1995 to 2003 is presented below. Demak, buni savolni paraphrase qilish orqali introductionni yozamiz har doim. Demak, boshlaymiz. The line graph compares compares. Endi bu yerda biz compares deyapmiz. Bu tomonda xuddi shu rangda qarasangiz, is presented berilgan. Demak, biz compares deb berdik. The amount of. Endi savol tomonda qaraydigan bo'lsak, the number of deb berdik. Demak, the amount of dedik. Va travelers deb aytgan, travelers who visited deb aytganmiz. Bu tomonda tourists visiting deb berilgan. Malaysia and Dubai o'z holatda qoldirishimiz mumkin. Buni o'zgartirishimiz shart emas. Va yillar oralig'ini beryapmiz. Demak, between savol qismida from to dan foydalanilgan bo'lsa va javob qismida between and dan foydalanilgan. Va below albatta xato hisoblanadi. Foydalanib bo'lmaydi. Javob qismida foydalanib bo'lmaydi. Demak, endi overview'ni qanday qilib boshlashimiz mumkin? In general, in common, overall, it's obvious va shu kabilardan foydalanib biz overview'imizni boshlashimiz mumkin. Bu yerdan eng ko'p ishlatiladigani overall hisoblanadi. Demak, men sizga overall ishlatishni ko'proq tavsiya beraman. Misol uchun mana misoldan ko'rishimiz mumkin overall yozishda. Overall
de boşlanan The Leisure Hours Enjoyed by Males kidirgen. İkincisi de As an Oral Trend The Number of Crimes ve üçüncüsü de At First Glance It's Clear That kırmızı demek bu yılda oral kanakla boşlanışı hakkında malumat veriliyor. Endi ve biz asosiy qismga o'tamiz, yani asosiy qismimiz badiy qismi hisoblanadi. Badiy qismida detallar haqida gaplashishimiz kerak bo'ladi. Demak, bu yerda population growth in India and China mana shu chizma haqida, mana shu chizmaga, mana shu line graphga biz badiy part yozamiz, ya'ni badiy asosiy qismlarni yozamiz. Demak, aytib o'tganimdek, e'tibor beradigan narsalarimiz bu yerda. Birinchi yil 2000-yildan 2050 yilgacha va yuqorisiga qarab ketganda 1000-dan 1700 gacha va total population in billion va bu yerda millionda hisoblangandi. Millionda hisoblangandi degan ma'lumotni ham albatta bilib olishimiz kerak. Demak, ikkita mamlakat bor ekan, Hindiston va Xitoy. Demak, endi mana shunga biz birgalikda body part yozamiz, siz esa introduction va o'rinishni yozishingiz mumkin. Demak, body boshladik. As can be seen in the graph, demak, mana shunga o'xshagan tayyor birikmalarni pastdagi videoni davomida qoldiraman. Demak, as can be seen in the graph, demak, there were more people living in China than in India in 2000. Demak, bu yerda birinchi o'rinda muhim, demak, biz yuqorida gaplashgan muhim yozishimiz kerak bo'lgan ma'lumotlardan bittasi bu solishtirish hisoblanadi. Ya'ni mana ko'rib turibsiz, more qizil bilan ko'rsatilganlar, than, while, over the same period mana shunda solishtirishni ko'rsatdi. Solishtirish ko'rsatsa va bu yerda bu tasdiqlangan topshiriq birinchi topshirig'imizda predlog, ya'ni preposition ham juda ham muhim rol o'ynaydi. Mana buni ko'rsatilgan in of about between and over by demak bularni hamisha tushunishni yaxshilab o'rganishimiz kerak bo'ladi. Va yana bir narsa bu yerda tag ostiga chizilgan so'zni ham muhim hisoblanadi. Ya'ni o'sha line, ya'ni bu yerda ko'rsatilgan chizig'imiz ko'tariladi, tushiladi, ma'lum darajaga yetadi. Mana shularni ham albatta mana shu so'zda sizga yaxshi baho olib keladi. Demak, siz shu strukturadan foydalanishingiz kerak. Va navbatdagi yana keyingi badiyning ikkinchi qismi bu sizga o'zingizga topshiriq bo'ladi. O'zingiz xuddi men bajarganim kabi siz ham u yerdagi sifatlarni, ravishlarni, fe'lni, predloglarni solishtirish, taqqoslash, qiyoslash, bir-biriga zidlov kabilarni o'zingiz topib, belgilab qo'yishingiz kerak bo'ladi. Demak, body part'ni qanday qilib boshlaymiz desangiz, demak, mana shu qurilmalar orqali boshlashingiz mumkin. Shu tayyor namunalar bering. As is shown in the illustration, it can be clearly observed that as can be seen in the cabinet'dan qolinib yozishingiz mumkin. Bu yerda sizga tayyor 10 berilgan, 10 namuna berilgan. Va endi, demak, inshoni yozishni o'rganib oldik. Endi inshoni to'liq tahlil qilib chiqamiz. Like Dubai Gold Sales 2002. Demak, 2002 yilda Dubayni oltin sotish, ya'ni oltin sotish darajasi qay darajada o'sdi, ko'tarildi, mana shu haqida ko'rib chiqamiz. Demak, bu yerda demak, birinchi bo'lgan narsamiz Dubai Gold Sales 2002. Demak, buni belgilab olishimiz kerak. Va pastidagi davr, demak, 1 yil oralig'ida, ya'ni yanvardan dekabrgacha, demak, 1 yil oralig'ida va yuqoriga qarab ketganda dirham bo'lgan ekan, million dirham. Demak, 100 million dirham, 400 million dirhamgacha demak, ko'rdik, o'lchovlarimiz bor ekan. Demak, bu ma'lumotlarni aytayotganim asosiy sabab siz uni introduction va overview qismlarida aytib tushunishingiz kerak bo'ladi. Demak, overview'ga qaraydigan bo'lsak, dastlab biroz ko'tarilishdan boshlagan va keyinchalik tushib ketgan ekan. Demak, mana shuni overview yozsak ham bo'ladi. Shu tarzda yozsak ham bo'ladi. Demak, mana misolga qaraymiz. Va quyidagi nishonni birgalikda tahlil chiqamiz. Demak, the line graph shows monthly gold sales amount in Dubai throughout the years 2012
The sale amount is given in million pounds for every month in 2012. Bu introduction, yani kırış kısmında, kurup bilinimizde kırış kısmında biz yukarıda takip ettiğimiz bazı malumatlarımızın yani yıl, joy, fuel, çoğu hamasını kilitirip ötdi ve overview'da yüzlenemiz. Overview'da a glance at the diagram revealed that in March sale amount was higher and average monthly sale of gold was between 100 and 200 million dirhams. Demek overview'ni boşlayıpkeniz a glance at the diagram revealed that the boşlayıpkeniz yine hem şöyle bulur. Demek Mart'taki saldo highest, was highest, in course bulundu, demek highest olanı gördü. And average monthly sale of gold was ve ortaça olup karayandı 100 ila 200 euro ile oturdu. Unutmanı şundan sonra yazışımız bu bizde overview'umuz sopan. Yani bir karakçıda siz o şey cadvala nümen düşünmeyen bulsanız yani o şey line'da nümen düşünmeyen bulsanız şunu yazıp koysanız şunu yazıp yukarıda sopan. Ve bu yerde yani body nasosu birinci kısmı başlayalımız. According to the line graph de başında gene yapmak istiyordu. Ve bu yerde yılını yapalım. In January 2002 in Dubai ve bu yerde kızıl da bilgi yapıp koyulgan rapidly increased next 2 months afterwards the steadily declined like bu sözlerini albatta bu söz ve birikmelerini albatta yaxşı bilirişimiz kerak ve just over climbed dropped around remained almost stable suddenly at the end of the year almost same as approximately like bana şuna bizim de bir günah koydu ama şu an şu an şu tartı görseniz siz için albatta yaşını bal karıp kirem kiyisi visit to two new music sites on the web like web site yani internette iki tane müzik kanalı yani site ile taşı yürüyüşüne de taşı yürüyüşüne hakkında kirken de biz music choice this Perry, Pop Perry. Bunda ham xuddi oldingi yillari bilan bir xil ko'rib olamiz qanday qilib amalga oshirishni. Va ko'rib turibsiz savollar va bu yerda yana yuqoridagi usullardan foydalanib ularni qo'yib chiqdik, ya'ni yozib namuna uchun yozib chiqdik. Demak, siz bularni ham o'rganib olasiz. Mana bu yerda qizilda ajratilganlarni ham albatta bilib olishimiz shart. Va bu sizga topshiriq bo'ladi. Demak, siz mana shu inshoni o'zingiz yozib, men aytgan usulda, ya'ni o'sha four paragraph, ya'ni to'rt paragrafli insho qilib yozib, men aytgan usuldan foydalanib yozishingizni so'rayman. Yozib, bu yerda pastda kommentga qoldirishingiz mumkin yoki bo'lmasa shu ko'rayotgan videomiz ostida ostida albatta telegram manzilini yoki bo'lmasa boshqa manzillarni qoldiramiz o'sha manzildagi ham jo'natishingiz mumkin albatta buni jo'natsangiz sizga bu insholaringiz bepul tekshirib beriladi va albatta sizga bonus sifatida feedback ya'ni insholaringizni yaxshilashingiz uchun yoki bo'lmasa yaxshilashingiz uchun turli xil fikrlarni berib o'tib ketaman demak bugungi line graphimiz tamom keyingi videolarimizda keyingi videolarimizga ham alohida e'tibor berib borsangiz yana ham yaxshi videolar qilishda davom etamiz yana bir narsa bizni albatta YouTube'da qo'llab-quvvatlashingizni xohlardik albatta bu yerda fikrlar kommentariyaga fikrlardan ko'proq qoldiring qancha ko'p fikrlar bo'lsa shuncha yaxshi videolar chiqadi va albatta pastda kommentariyada qoldirishingizni so'rayman yana qanday mavzularda siz qiynalyapsiz biz albatta sizga bu mavzularni tayyorlab sizga bu mavzularni tushuntirishda yordam beramiz rahmat.